O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining yong'inlar profilaktikasi samaradorligini oshirish va yong'in xavfsizligi sohasida davlat nazoratini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga muvofiq, joriy yilning 1-sentyabr kunidan respublikamizda muntazam ravishda keng jamoatchilikni jalb qilgan holda yong'indan ogohlik umummilliy kampaniyasini amalga oshirish belgilangan bo'lib, Xorazm viloyati Favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tomonidan mazkur tadbirlar doirasidagi profilaktika ishlari barcha tuman shaharlar kesimida davom etmoqda. Xususan, Yangi bozor, Shovot va Qo'shko'pir tumanlarida tibbiyot muassasalari, avtomobillarga yonilg'i quyish shoxobchalari va qurilish obyektlariga tashrif davomida tadbir ishtirokchilariga ish joylari va xonadonlarida kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik jarayonida xavfsizlik qoidalariga amal qilishlari, qo'lbola isitish moslamalaridan foydalanmaslik, dudburonlarni tozalashlari va shu kabi qoidalar tushuntirilib, yong'indan himoyalanish borasida ma'lumotlar berildi. O'tkazilgan tadbirlar davomida ishtirokchilarga yong'in xavfsizligi qoidalari yuzasidan nazariy ma'lumotlar berish bilan bir qatorda yong'in sodir bo'lganda to'g'ri harakatlanish qoidalarini va birlamchi yong'in o'chirish moslamalaridan foydalanish qoidalari amaliy tarzda ko'rsatib berildi. Ayniqsa, qurilish obyektlarida ishchi xizmatchilar bilan suhbat jarayonida yong'in keltirib chiqaruvchi sabablar tushuntirilib, qoidalarga to'liq amal qilishlari ta'kidlanishi bilan bir qatorda yuqori qavatlarda ishlaganda ehtiyotkor bo'lishlari ham tushuntirib o'tildi. Yong'indan ogohlik umummilliy kampaniyasi doirasidagi joylarda olib borilayotgan profilaktik tadbirlar aholining xavfsizlik talablariga bo'lgan e'tiborini oshirish, fuqarolarni yong'in xavfsizligi qoidalariga amal qilishlarini ta'minlash, shuningdek, kuzatilishi mumkin bo'lgan yong'inlarning barvaqt oldini olishga xizmat qiladi.